O'zbekiston darvozasi tomon penalti belgilandi. Darvozabon Mushukboy Najimov. Zarba? Yo'q, men buni qaytara olmayman. Navbatdagi urinish. Zarba. Xotincha zarba. Bosh bilan berilgan zarba. Boshqa joying bilan bersang ham ura olmaysan. Yana bosh bilan. Kipuqa. Yana kuchli zarba. Bistolk. Uf, endi yomon qilaman. Alamli zarba. Mashina qaysidan qaytaraman. Yana zarba. Mana. Yana zarba. Mana kerak bo'lsa. Chalg'ituvchi zarba. Mana. Super zarba. Keruvchi kel senga emas O'zbekiston ko'rish. Jonim eshit. Ha? Nechta qizing bo'lgan? Nima edi? Juda ham qiziqib ketyapman. Xo'p, aytchi. Xo'sh, qancha bo'lgan ekan? Hozir o'ylab ko'ray. Ko'p emas, qo'limdagi barmoqlardan sanasang bo'ladi. Aldama, to'g'risini aytmanga. To'g'risini aytaman, qo'limdagi barmoqlardan sanasang bo'ladi. Mana aldashin shart emas, oddigini aytib qo'y bo'ldi. Nima qilaman, aldab qo'limdagi barmoqlardan sanasang bo'ladi-yu. Hammas tamom. Mayli. Lobar, qalaysan, bo'shmisan? Ha, bo'shman. Meow. Mana idishimdan sovg'a yedimmi bekki? Sen yapayman. Yordamininglar, zo'rlashma, o'chir ovozingni. Nima qildi degan bo'lsam? O'rgildim, sandaqa to't qushdan. Bosh-bosh, nima qildi, nima qildi, nima qildi? Gap qaytarma, menga tovuq miya. Nima qila olasan, qo'lingdan nima keladi? Nima, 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 nima? Jondi patini yulib tashagan bo'lardimi, lekin xo'jayin ko'rsa. O'sha zahoti ko'chaga badarg'a bo'lasan, menga ugrajat qilmagin. Bo'tdi. Tirnog'ingni ham uchini tekkizib ko'rchi menga. 3 yildan beri shu ahvol. Tuxumdan chiqolmay palag'da bo'lib qop ketgur. Men sizni maktab vaqtidan beri ko'rganim yo'q. Oxiri o'z ishingni topibsan-da. Ha. Adabiyot senga kerak bo'lmapti-da. Ha. Yaxshi ham yaxshi ko'rgan o'quvchimga uchrabman. Sinfdan sinfga qoldirib olgan o'quvchingizmi? Ke o'tmish eslamaylik. Xo'p, xo'p, mayli. Hujjatlaringizni taqdim eting. Uyda qop ketibdi. Uyda? Boshingizni uyda qoldirib kelmaganmisiz mobodo? Boshingiz qop ketmabdimi? Aptechkangiz bormi? Uyam uyda qop ketibdi. Nega kulmayapsiz-a? Davay, hammaga aytib bering, hamma birga kulsin. Voy, Oybek. Nima Oybek, nima Oybek? Между прочим, 29 yildan beri Oybekman. Bo'ldi, davay, mashina shtraf plashatkaga ketadi. Kelmasanga pul beraman. Yangi jezel sotib olasan. Hali shunaqami, ustoz? Keling, ustoz, men sizga bitta hikoyani aytib beraman. Bir marta 9-sinfda imtihonda bitta o'quvchi o'qituvchisiga pul taklif qilgandi. U bo'lsa, bu pullarni olmagandi. Shunday ekan, eshitib oling, ustoz. Men unaqalardan emasman. Bu yer qayerdadi? Bu yer Toshkent hayvonot bog'i, o'g'lim. Va sen 70 gradus issiqda tug'ilding. 70 gradus! Vau! Wow! Seni endi vaulla olsan, biz har kuni vau deymiz. Pishilla bo'ynimda ilonni izi, tunu kun bo'g'ilib bedor yuraman, bedor yuraman. Bir qiz bor qaynonamning eng yomon qizi, men shu yomon xotinni yaxshi ko'raman. Yoniga boraman, qo'rqib boraman, choyxonani chekkaga surib boraman. Negadir tuxumni berib boraman, men shu yomon xotinni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim zahar so'zini, cho'nta kovlashini yomon ko'raman. Xo'jayinday tutar hatto o'zini, shu egoni yaxshi ko'raman. Kuyga soldim zahar so'zini, tergaganda qotib qolaman. O'ygim kelar moviy ko'zini, chap ko'zini yaxshi ko'raman.